amerika ovozi xolis tezkor va ishonchli axborot manbai aqsh generali jozef danferd afg'onistondagi xalqaro koalitsiya kuchlarining yangi qo'mondoni etib tayinlandi general jon Allen o'rniga kelgan danferdning asosiy vazifasi qo'shma shtatlar va boshqa xalqaro qo'shinlarni afg'onistondan o'z vaqtida olib chiqish behzod Muhammadiy bu mavzuni davom ettiradi ochig'ini aytganda 2011 yilning iyul oyida kelganimda bugungidek umidvor emas edim hozir esa biz aniq g'alaba qozonamiz degan bir hissiyot bor alen koalitsiya kuchlari ustidan boshqaruvni general jozef danfordga topshirdi yangi qo'mondonning asosiy vazifasi 66 ming kishilik aqsh askarlarining aksariyatini keyingi yil oxirigacha vatanga qaytarish askarlarni olib chiqish davom etadi ammo afg'onistonda tinchlik to'la qaror topgani yo'q qishloq joylardagi ayrim hududlar hanuz isyonchilar nazoratida aqsh rasmiylari jarayon muvaffaqiyatli kechayotganini aytadi maqsad xavfsizlikni to'la mahalliy askarlar qo'liga topshirish general alen bizni tark etar ekan koalitsiya va afg'on hamkorlarimiz g'alabaga yaqin turibdi men shu lahzani qo'ldan boy bermay afg'oniston xalqi yordamida yanada yaxshiroq kelajakni bunyod etishga qaratilgan harakatlarni davom ettiraman kelajakning qanday bo'lishini bashorat qilishga hali erta 2013 yilning jangovar harakatlar mavsumi yaqinlashmoqda bu xavfsizlikni o'z qo'liga olayotgan afg'on askarlari uchun birinchi sinov bo'ladi 2014 yildan so'ng afg'onistonda qoladigan aqsh askarlarining aniq soni hali ma'lum emas kelasi yilgi saylovdan so'ng afg'onistonning uzoq muddatli prezidenti hamid karzay o'rnini kim egallashi ham savol ostida لویس رامیrez بهزاد محمدی امریکا آواز تلویدیاس چون امریکا آوازه حالالز دکار و شانچلی اخبارات من بایم.